14 qism. Rasulullohga bergan va'dangizga vafo shumi, ey Bani Qurayza? Qani, qilichimizni ishga solmagunimizcha qaytinglar, jo'langlar. Tuyalar ustidagi yuklari bilan urushdagi o'lja sifatida qoladi. Omon qolganingizga shukr qilinglar. Daf bo'ling, Alloh xor qilgurlar. Alloh buyuk. Alloh buyuk. Allohu akbar. Bani Qurayza ahli, mana yoningizga keldik. Nima qilishingizni ko'rmoqchimiz. Muhammad bizga Fors va Rum xazinalariga ega bo'lishimizni aytgan edi. Holbuki hozir odamlar qazoi hojatga ham yolg'iz borishga qo'rqib qoldi. Bu yerda qiladigan ishimiz yo'q. Uylaringizga qaytinglar. Ketdik. Ogoh bo'linglar, dushman kelyapti. Qandaqqa yetib kelmasidan dushmanni to'xtatinglar. Olg'a! Ko'rib qo'y, men Ibn Ariqaman. Allah seni dozaqda kuydirsin. Allah, agar yana Quraysh bilan jang qilsak, meni omon qoldir. Rasulullah buyurdilar, u sening chodiringda davolansin. Jarohatini bog'lab qo'y. Rasulullah uchun Avs qabilasi ichida Sa'ddan suyukliroq odam yo'q. Senga ishondilar. Astoydil harakat qilaman inshaalloh. Qo'lingizni ko'ray. Sen kimsan? Nuaym ibn Masudman, G'atafondan. Nega bu yerga kelding? Qavming boshimizga ne kullarini solganini bilasan. Umar ibn Xattobmisan? Meni Rasululloh huzuriga olib bor. Nima deding? Musulmonmisan? Yo Rasululloh, men musulmon bo'ldim. Qavmim musulmonligimni bilmaydi. Menga bir ish buyuring. Shoyat Alloh menga foyda bersa. Ey Bani Qurayza qavmi, meni yaxshi taniysizlar. Sizlarning do'stingizman. To'g'ri, senga shubhamiz yo'q. Qavmim zarariga bo'lsa ham sizlarga yaxshi maslahat bermoqchiman. Quraysh bilan G'atafon qabilalari sizlarga o'xshamaydi.
Sizlar shu yerda yashaysizlar. Mol mulkingiz, oilangiz, farzandingiz shu yerda. Ularni tashlab boshqa yerga keta olmaysizlar. Quraysh bilan G'atafon Muhammad jamoasiga hujum qilgani keldi. Sizlar ular tarafiga o'tdingiz. Ularning yurti, mol mulki, oilasi uzoqda. Sizlarnikidek emas. Ma'lum muddat Yasribni qamal qilishadi. Natija bo'lmasa, o'z yurtlariga qaytib ketishadi. Sizlarni musulmonlar bilan adovatda tashlab ketishadi. Sizlar esa Muhammad izdoshlarga yolg'iz bas kela olmaysizlar. Quraysh bilan G'atafonning sharafli kishilarini garovga olmaguncha ular tarafida jang qilmanglar. Shunda ular toki Muhammadni mag'lub etmaguncha ortga qaytib ketishmaydi. To'g'ri fikr aytding. Ogoh bo'linglar, hujumga! Mardingiz chiqsin. Ey Amr, sen qasam ichgan eding. Biror Qurayshlik ikkita taklif bersa, bittasini qabul qilaman degansan. To'g'ri. Unda Allohga hamda Rasulullohga iymon keltirishingni taklif qilaman. Yo'q, buni qabul qila olmayman. U holda seni jangga chorlayman. Hoy jiyan, Xudo haqqi seni o'ldirishni istamayman. Lekin men esa seni o'ldirishni istayman. Allah buyuk. Allah buyuk. Chekinamiz. Chekinamiz.
meni taniysizlar. Muhammadning tarafdori emasman. Bir muhim ma'lumotni sizlarga xabar qilishni lozim topdim. Lekin iltimos, mendan eshitganingizni hech kimga aytmang. Aytmaymiz. Unda bilinglar, yahudiylar Muhammadga bergan va'dasini buzganiga pushaymon bo'lyapti. Musulmonlarga elchi yuborishibdi. Yarashishni taklif qilishibdi. Istasangiz Quraysh bilan G'atafon qabilalarining sharafli kishilarini sizlarga tutib beramiz. Istasangiz o'ldiring deyishibdi. Ular Muhammad tarafida jang qilib sizlarni mag'lub etishga va'da berishibdi. Musulmonlar esa rozi bo'lishibdi. Ey Bani Qurayza! Ey Bani Qurayza! Uzoq kutishni istamaymiz. Qamal qilishdan charchadik. Muhammadni yenguncha barchamiz hujum qilaylik. Bu ishni tezroq oxiriga yetkazaylik. Bugun shanba. Shanba kuni hech narsa qilmaymiz. Qolaversa, sharafli kishilaringizni garovga bermaguningizcha sizlarning tarafingizda jang qila olmaymiz. Muhammadni yengishingiz uchun qo'limizda garov bo'ladi. Urushdan charchasangiz, jang qilish joningizga tegsa, bizni yolg'iz tashlab yurtingizga qaytishingizdan qo'rqyapmiz. Nuaym to'g'ri aytibdi. Xudo haqqi ularga bitta ham odam bermaymiz. Nuaym ibn Mas'ud rost gapirgan ekan. Ha, ha. To'g'ri, to'g'ri. Garovga odam berishmaguncha ular tarafida jang qilmaymiz. Ey Qurayshliklar, ortiq bu yerda qola olmaysizlar. Otlar bilan tuyalarimiz halok bo'ldi. Bani Qurayza bizga xiyonat qildi. Ular bizdan yuz o'girishdi. Kuchli shamolni ko'rib turibsizlar, na ovqat pishira olamiz, na olov yoqa olamiz. Narsalarimizni shamol uchirib ketyapti. Yurtga qaytinglar, qaytinglar. Men qaytaman. Yo Rasululloh, yo Rasululloh, dushman ketdi. Ey musulmonlar! Ey musulmonlar! Alloh payg'ambariga Bani Qurayzaga yetib bormaguncha qurolni qo'ymaslikni amr qildi. Kimda kim itoatli bo'lsa, asr namozini Bani Qurayzada o'qisin. Ey Bani Qurayza, meni aldading. Sendan xafaman.
Senga va'da bergandim. Agar qo'shin Muhammadni yengmay ortiga qaytib ketsa, qal'anga kirib yoningda bo'laman degandim. Mana keldim. Men bilan o'lishingdan nima foyda? Sabr qil Saad. Inshaalloh shifo ham, ajr ham bo'ladi. Inshaalloh shahid bo'laman. Agar yana Quraysh bilan jang qiladigan bo'lsak, tirik qolishimni duo qilib so'ragandim. Lekin Alloh taolo o'rtamizda boshqa urush bo'lishini istamasa, shahid bo'lishni so'ragandim. Qurayza bilan bosqinchilar o'rtasidagi voqeadan keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: Bundan keyin bizga hujum qilisha olmaydi. Xursand bo'ldim. Bundan buyon islom g'olib bo'lishini tushundim. Mag'lub bo'lmaydi. Qudratli bo'ladi. Mushriklarning ahvoli tang bo'ladi. Alloh taolodan duoim qabul bo'lishini so'rayman. Saad ibn Muozni Alloh rahmatiga olsin. Ahdida turib Allohning haqqini ado etdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam undan rozilar. Alloh huzurida shahid bo'lganidan umidvormiz. Jonni bergan ham Alloh, jonni olguvchi ham Alloh. Shukr qursin. Qattiq qo'l, adolatli edi. Sharafli kishi edi. Ohvoh qilishni bas qiling. Sabr qilsangiz ajr olasiz. Alloh sabr bersin. Uni tinch qo'y Bilal. Azador ayollar aldaydi. Sa'd ibn Muozni azadori mustasno. Endi nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Ertalabdan beri nimadan bezovta bo'layotganingni aytmayapsan. Aytmasam ham hammasi tushunarli. Odamlar ketishdi. Birov o'ldi, boshqasi tirik. Yana kimdir Muhammadga ergashib ketdi. Kechagina shu yerda o'tirgan edik. Otalarimiz ichkarida edi. Muhammadning dini haqida tortishishayotgan edi. Uni o'ldirishni rejalashtirishgan edi. Kechagina degan voqeanga 19 yil bo'ldi. Bu hol uzoq davom etmasligi kerak. Agar biz u bilan odamlar orasiga tushmasak, ikkita narsadan bittasi bo'ladi. Yo boshqa arablar uni mag'lub etadi, yo u g'olib bo'lib, ko'plab jamoalarni o'z diniga olib kiradi. Agar shunday bo'lsa,
Ko'p o'tmay Muhammad izdoshlari bilan Ka'bani tavof etayotganini ko'rasan. Bu yerda bitta ham sanam qolmaydi. Sen nima qilmoqchisan? Hijrat qilaman. Uning yonigami? Undan uzoqqa, Qurayshdan ham, boshqalardan ham. Bu nima deganing? Muhammad, Quraysh va boshqa arablar o'rtasidagi mashmashalardan uzoq bo'lmoqchiman. Hammasi bir yoqlik bo'lishini kutaman. Bir gap bo'lar. Agar unga adovatimiz noto'g'ri bo'lsa, yetarlicha ziyon ko'rdim. Agar to'g'ri bo'lsa, o'zimga yetarli foyda oldim. Amirni ishini qaraylar. Unga muhtoj bo'lib turganimizda qavmini tashlab ketyapti. U bizga pand berdi. U qat'iyatsiz, qo'rqoq bo'lib qoldi. Muhammad kuchayib borayotganini ko'rdi. Muhammad bizga hujum qilsa g'olib bo'lishi mumkinligini bildi. Do'stingning orqasidan yomon gap gapirma. U mening do'stim emas. Do'stlar og'ir kunda bilinadi. Shu paytgacha qo'rqoqlik qilmagan, balki biror uzri bordir. Hech qanday uzr ko'rmayapman. Xuddi Ikrima aytganidek bo'lgan. Muhammad bilan munosabatimizni uzoqdan kuzatgisi kelgan. Agar biz yutsak qaytib kelib, men hali ham do'stingizman deydi. Agar Muhammad yutsa, bizni tashlab ketganini ro'kach qilib, unga yoqishga urinadi. To'g'ri, to'g'ri. Xursand ko'rinasan, yuzingdan nur yog'liyapti. Xursand bo'lmayman. Rasululloh umra qilish uchun Makkaga borishga qaror qildilar. Shunday dedilarmi? Yollar dedim, odamlarga e'lon qilishni tayinladilar. Alhamdulillah. Qurayshchi, bu muhim emas. Rasululloh tush ko'ribdilar. Makkaga ziyorat qilgani kirayotgan ekanmiz. Tushlari o'ngidan keladi. Tayyorgarlik ko'ringlar, men ham tayyorlanaman. Hijriy 6-yil. Labbay Allohim labbay. Labbay sening sheriging yo'q, labbay. Albatta hamd ham, ne'mat ham, mulk ham senikidir. Sening sheriging yo'qdir. Hudaybiya. Bu odam Budayl ibn Varqoh Zoyi. Muhammad bilan uchrashib kelyapti. Ko'raylikchi nimaga bob kelyapti ekan. Ey Qurayshliklar! Alloh haqqi,
Muhammad haqida noto'g'ri fikrdasizlar. U bilan ko'rishib gaplashdik. Bu jang qilgani kelmabdi, u shunchaki muqaddas Ka'bani ziyorat qilgani kelgan ekan. U aytdiki, agar qurayshliklar qarindoshlik rishtalarini bog'lash taklifi bilan chiqsalar, men hech qachon rad etmayman. Shuning uchun uning yo'lini to'smanglar. Nega qurol bilan kelishibdi? Hujum qilsangiz himoyalanish uchun. Ha. Shaharga kirishga urinsa hujum qilamiz. Garchan jang qilishni istashmasa ham. Xudo haqqi, Makkaga hech qachon kuch ishlatib kira olmaydi. Arablar bu haqda gapirishmaydi ham. Biz shunchaki tinch yashab qarindoshlikni saqlashingizni xohlaymiz. Muhammad bilan yaxshi munosabatda bo'lganingizni, ularga yordam berib, biz haqimizda xabar berganingizni bilamiz. Boringlar, sizning maslahatingizga muhtoj emasmiz. Boringlar. Baytul Haramga ziyoratga kelganning yo'lini to'syapsizmi? Arablar buning uchun o'ch olishadi, hatto dindoshingiz bo'lsa ham. Gapga qolasizlar. Qurayshliklar Ka'bani o'z mulkiga aylantiribdi, axir u hammanikiku, deyishadi. Qurayshliklar Ka'bani asragani uchun hurmatda, lekin Baytul Haramni o'z mulkidek ko'rishini qabul qila olmaymiz. Kelajakda Quraysh bilan kelisha olmasak, Muhammadni kiritmaganidek, bizni ham kiritmasligiga kim kafolat beradi? Qayaqqa, Abu Jandal? Men seni ozod qilsam-u, va'dangda shunday turasanmi? Abdulloh ketganida men ham Rasululloh yoniga ketsam bo'larkan. Lekin sen Abdulloh emassan. Meni qat'iyatsiz demoqchimisiz? Qanday tushunsang, ixtiyoring. Lekin hozir o'zing xohlaganing uchun kishand band bo'lib o'tiribsan. Menga itoat qilsang, bu ahvolda o'tirmas eding. Agar senda akangdagi qat'iyat bo'lganda ham kishand band bo'lmas eding. Senda ikkovi ham yo'q. Na qat'iyat, na itoat. Ikkovining o'rtasidasan. Na menga itoatkorliging bilan faxrlana olaman, va na qaysar bo'lsa ham qat'iyatli deb faxrlana olaman. Qaniydi ul vodiyda yana bir kecha bo'lsam, sog'ingan manzaramni ko'rib roziman o'lsam, o'sha makonga borish nasib qilarmi bilmam. Ko'zlarim ham quvonchdan yana kularmi bilmam. Bo'ldi Bilol, yetar. Yurakni ezma. Makkaga juda yaqin kelishimiz shavqimizni oshirdi. Shu qadar yaqinmizki, piyoda yetib olsak ham bo'ladi. Kidi ham kelib turibdi. Quraysh yo'limizni to'syapti. Bu Urva ibn Mas'ud Saqafi. Onasi Subay'a bint Abdushams. Bu Quraysh nomidan kelyapti. Nima maqsadda kelding? Muhammad bilan gaplashmoqchiman.
Ey Muhammad, odamlarni to'plab, keyin ularni o'z qavminga va qarindoshlaringa qarshi qo'yyapsanmi? Qurayshliklar yo'lbars tersini yopinib olishdi. Sizlarni hech qachon kiritmaslikka qasam ichishdi. Xudo haqqi, bu do'stlaring ertaga sendan yuz o'girishadi. Og'zingga qarab gapir, yaramas. Biz Rasulullohdan yuz o'giramizmi? O'tmishda menga yaxshilik qilmaganingda, senga munosib javob qaytargan bo'lardim. Ey Quray shahli, men Fors shohi Kisroni, Rum shohi Qaysarni va Habashiston podshohini ko'rganman. Bu podshohlarning xalqi oldidagi martabasi Muhammadning do'stlari orasidagi martabasi chalig emas. Muhammadning izdoshlari hech qachon undan voz kechishmaydi. O'ylab ko'ringlar. Xush kelibsan Usmon. Abon kelib Quraysh urug'lari bilan uchrashmoqchiligini eshitdim. Ular Dorun Nadvada to'planib seni kutishyapti. Men bilan yur, ularning yoniga boshlab boraman. Gaplaringni eshitdik Usmon. Jang qilmaslik uchun kelganingizni bilamiz. Ochig'i, arab qabilalari sizlarni kiritmaslikka qasam ichganimizni eshitibdi. Endi sizlarni kirsak sharmanda bo'lamiz. Sizlar ham biz ham rozi bo'ladigan bir to'xtamga kelmagunimizcha sen shu yerda qolganing ma'qul. Usmon kelmayotganidan xavotirdaman. Bir necha kundan beri darak yo'q. Hibsga olishdi deb o'ylayapsanmi? Shunday bo'lsa urush boshlanadi. Uni o'ldirishibdi. Alloh xor qilgurlar Usmonni o'ldirishibdi. Oy, nimalar deyapsan? Makkadagi odamimiz yaqinda kelib, Rasulullohga xabar berdi. Aytishicha Usmon Rasulullohning xabarini yetkazganidan keyin g'oyib bo'libdi. Keyin Makkada u o'ldi degan gap tarqalibdi. Demak, urush bo'ladi. Rasululloh ham shunday dedilar. Ular bilan jang qilmaguncha ketmaymiz. U zot anavi daraxt yoniga chorlayaptilar. Quraysh bilan orani ochiq qilmaguncha qaytmaslikka bay'at olyaptilar. Odamlarga ma'lum qil, Umar, sening ovozing baland. Haloyiq! Haloyiq! Mishmish qanday chiqqani muhim emas. Muhimi bu mishmishning yolg'on ekanini isbotlashimiz kerak. Ha. Hammangizga ma'lum, Muhammad Usmonning o'chini olish uchun izdoshlardan bay'at olyapti. Olaversin. Jang qilishni xohlayapmiz-ku? Yo'q aslo. Tinch yo'l bilan hal qilgan afzal. Xolid haq. Muhammad hujum qilsagina jang qilamiz. Lekin u Usmon haqida mishmish tarqalmaguncha jang qilmoqchi emas edi. Usmonni hoziroq qo'yib yuboring. Shunda bu mishmish yolg'on ekani kundek ravshan bo'ladi. Muhammadni Baytul Haramga kiritmay, arablarni o'zimizga dushman qilganimiz yetar. Endi Muhammadning elchisini ham o'ldirdi degan gap yetmay turgan edi. Alloh haqqi, ana Usmon. Usmon kelyapti. Usmon kelyapti. Usmon kelyapti. Biz arablarni o'zimizga dushman qilganimiz qoldi. Muhammadni ham bizdan yaxshiroq qilib ko'rsatdik. Xudo haqqi, arablarni unga qarshi jangga chorlasangiz rozi bo'lishmaydi. Muhammad bu shaharga kuch bilan kirishni xohlasa, uni to'xtata olmas edingiz. Xolid ibn Valid, jasur sarkarda, bizni Muhammad hujumidan himoya qilmoqchi. Kesatishni bas qila Abu Sufyon. Abu Sulaymon haqiqatni aytdi, xolos. Donolik yarim g'alaba demakdir. Unda nima qilamiz? U bilan jang qilishni istamaysiz, Baytul Haramga kirishini ham istamayapmiz. Nima qilamiz? Suhayl ibn Amr sulh tuzishni istab uni yuborishgani aniq.
sulh tuzildimi? Menimcha tuzildi. Sizningcha? Yozish qoldi xolos. Ertaga yozamiz. Guvohlar qo'l qo'yadi. Unda nega odamlar xursand emas? Ey Abu Bakr, u zot Rasululloh emasmilar? Ha. Biz musulmon emasmiz? Ha. Ular mushrik emasmi? Ha. Unda nima uchun dinimizni xo'rlashlariga rozi bo'lganmiz? Bu yil ortga qaytar ekanmiz, ziyoratni niyat qilgan edik-ku. Axir ulardan kuchlimiz-ku. Ha, lekin kelasi yilda Makkaga kiramiz inshaalloh. Qurayshliklardan biri musulmon bo'lib yaqinlaridan beruxsat hijrat qilsa qaytarib yuborar ekanmiz. Bizlardan birortamiz Qurayshga qaytsa qaytarib berishmas ekan. Nega bunga rozi bo'ldik? Ey Umar, u zot Allohning quli va rasuli. Faqat Alloh buyurgan ishni qiladilar. Aytganlarga itoat qil. Bu bitimni Muhammad ibn Abdulloh bilan Suhayl ibn Amr tuzdi. Ikki tomon 10 yil davomida o'zaro jang qilmaslikka kelishdi. Barcha odamlar tinch hayot kechiradi. Bir-biriga hujum qilmaydi. Qurayshliklardan biri yaqinlarining ijozatisiz musulmonlar yoniga ketsa, uni qaytarib berishadi. Muhammadga ergashganlardan biri Qurayshga qaytsa, uni qaytarib berishmaydi. Qaysi qabila Muhammad bilan ittifoq tuzishni istasa, o'z ixtiyori. Kimda kim Quraysh bilan ittifoq tuzishni istasa, o'z ixtiyori. Unda men qabilam Xuzoaning Muhammad bilan ittifoqdosh ekanini aytmoqchiman. Biz Bani Bakr esa Quraysh qabilasi bilan ittifoqdoshmiz. Muhammad do'stlari bilan bu yil Makkaga kirmay qaytib ketishadi. Kelasi yilda esa Quraysh ahli Makkadan chiqib turganida musulmonlar kirishadi. Bu yerda 3 kun bo'lishadi. Yonlarida musofir quroli bo'ladi xolos. Ya'ni faqat qilich bo'ladi. Undan ortig'ini olib kirishmaydi. Quraysh tomonidan guvohlar Suhayl ibn Amr va Mikraz ibn Hafs. Musulmonlar tarafidan Abu Bakr Siddiq, Umar ibn Xattob, Sa'ad ibn Abu Vaqqos, Abdurrahmon ibn Avf, Muhammad ibn Salama, Ali ibn Abu Tolib va Abdulloh ibn Suhayl ibn Amr. Ota-onam sizga fido bo'lsin, yo Rasululloh. Agar Rasululloh ekaningizga iymon keltirmaganimda, faqat Allohning amrini bajarishingizni bilmaganimda, Alloh sizni tashlab qo'ymasligini bilmaganimda, bu bitimning shartlariga rozi bo'lmas edim. Ey musulmonlar! Ey musulmonlar! Rasululloh yonida bo'lish uchun qochib keldim. Ey musulmonlar! Menga panoh beringlar. Bu kelishidan avval sizlar bilan bitim tuzib bo'ldik. Ey musulmonlar, meni dinimdan qaytarishga urinadigan mushriklarga berib yuborasizlarmi? Shoshma Abu Jandal. Rasululloh aytdilar, biz bu odamlar bilan sulh tuzib bo'ldik. Kelishuvni shartlariga rioya qilishimiz kerak. Qoidani buzolmaymiz. U zot senga xushxabar aytdilar. Abu Jandal, sabr bilan kut. Alloh senga va sen kabi qiynalayotganlarga najot nasib qiladi. Bu jigarim Abu Jandal. U doim kech bo'lganda harakat qiladi.